Bahtindan acei mă, tahtindan acei mă. Yok azizlerim. Art intuitsiya kursida men sizga folbinlikni o'rgatmayman. Bu aslo mumkin emas. Kurs o'zini nomi bilan intuitsiya deb ataladi. Art intuitsiya artikul intuitsiyaning ma'lum bir qismi. Chunki intuitsiya bu juda katta bilim manbai va buni barchasini o'rganish uchun yillar kerak bo'ladi va men sizga shuni ma'lum bir qismini art intuitsiya kursimda o'rgataman. Azizlarim, art intuitsiya kursida siz o'zingizdagi bor qobiliyatni rivojlantirishni o'rganasiz. Intuitsiya hammada bor, vrachlarda bor. Qorin bilan his qilish, oldindan his qilish. Bu kasal sog'ayib ketadimi, sog'aymaydimi, buni oldindan his qila bilish. Intuitsiya yuristlarda, advokatlarda bor. Ular ko'proq ichki ovoziga e'tibor qaratishadi. Ichki ovoziga e'tibor qaratgan holda ko'pincha to'g'ri qaror qabul qilishadi. Biznesmenlarda intuitsiya juda ham chuqur rivojlangan. Shu sababdan ular tez, oson, o'z foydasiga hal bo'ladigan qarorlarni chiqarib, biznesda rivojlanishadi, ulg'ayishadi, katta pullarga va daromadga ochilib, biznesda katta rivoj egasi bo'lishadi. Azizlarim, intuitsiyani bugungi kunda chet ellarda, institutlarda o'rgatadi. Hattoki high-techda intuitiv testlar orqali ishga olishadi. Ko'rib turganingizdek, intuitsiya bu sizda bor narsa.